Assalomu alaykum azizlar, barchangizga sog'lik, salomatlik, kuningiz xayrli bo'lsin. Deya ana sizlar bilan men Xudoyberdi Barakoz kanal admini bo'ldi. Azizlar, kecha chorshanba Qo'qon avtomashina bozoridan syomkalar tayyorlagan edik. Birinchi qismida ba'zi bir texnik sabablarga ko'ra mikrofonimiz ishlamay qolgan ekan. Uncha uzr so'raymiz. Ma'lumotlarni opisaniga yozib qo'yganmiz. Ko'rib o'tirasizlar. Xudo xohlasa, keyingi video roliklarimizda hammasi yozilgan, ovozlari chiqqan holatda sizlarga taqdim etamiz. Kecha jonli efir ham qilganmiz. Buni ham ko'rib olishingiz mumkin. Aytgancha, kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, hoziroq obuna bo'lib qo'yishingizni so'rab qolamiz va bitta like bilan bizni qo'llab-quvvatlab turasizlar degan umiddaman. Hozir e'tiborlaringizga avtomashinalarda shu Qo'qon avtomashina bozorining ikkinchi qismini havola etamiz. E'tiborlaringizga, xo'p, bu yerda Matiz, Damas syomkasi va sotilgan va sotilmagan avtomashinalarni darvozaning oldida turib, chiqib ketayotgan avtomashinalarning barchasidan so'rab, sizlarga narxlarini ko'rsatib o'tdik. Ko'rasizlar, bizni qo'llab-quvvatlab bitta like bosib, kanalimizga obuna bo'lib qo'yasizlar degan umiddaman. Ko'p kutirmaymiz, videorolikimizni boshlaymiz. Qani, ketdik. Azizlar, mana Qo'qon avtomashina bozoridan Matiz so'raganlar uchun yili 2013'da ishlab chiqarilgan oq ranglik Matiz. Xo'p, bitta kraska bo'lmagan desam bo'ladi. Kapotni yangi, seli yangi qo'yilgan ekan avtomashinaga. Aka, motorda rasxodlar yo'q, ha? Yo'q. Akkumulyator qo'yib qo'yibmiz, gidravlikasi bor. Ya prostoy. Metan bor, yo'q, gidravlika. Gidravlika bor ekan. Metani qo'yilgan. Holati yaxshi. Xo'p. Balovlari yaxshi ekan-a, yangi qo'yilgan. Xo'p, salonimiz. Linoleum bor, chexol yo'q. Prostoy. Gidravlika o'ma. Xo'p, magnitofonlari yangidan. Yurgan 36 000 km yo'l bosgan ekan avtomashina. Orqa tomoni oldini ochilgan, orqasini kalit ochamiz ekan. Xo'p, orqasida gazi bor. Damasga balon ko'tarishda xalas. Bo'lmoqdamiz. Xudo xolisi. Xo'p. Ko'rishimiz mumkin, mana balonimiz, metan balonimiz, temir. Holati yaxshi, qolgan joylarida, gullagan joylari, chirigan joylari yo'q. Hadoylari qanaqa aka? O'zi zavodskoyda, chiroyli holatda. Narx qancha so'rayapti? 1.5 ming. 1.5 ming kelishib beraveramiz, xudo xolasa. Variantga faqat naqdga. Nomer generalni beramizmi? Nomer generalni? Bo'ldi, qayerga mashina? 5 sharoq yakat. 5 sharoq yakat. Xo'p. Yaxshi. Aloqa nomerlarimiz necha aka? 97lik. 419 97-67. Xo'p bo'ladi. Azizlar, Matizimiz 2013, yurgan 36 000, bitta kapotni o'zi almashgan xolos. Qo'ng'iroq qilasizlar, egalari nomeri ekraningizda bo'ladi. Xo'p, do'stlar, mana Qo'qon avtomashina bozoridan Damas so'raganlar uchun yil 2013 ishlab chiqarilgan oq ranglik. Xo'p, ozgina kraskasi bor deb o'tishdi, mana shu tarafda. Aka, shuni o'tib oling, semga qo'ling. Shu taraf, shu tarafida mana shu eshikdan verildan pastida kraska bor deb o'tishdi. Xudo xolasa, udor kaltaga ichiga o'tmagan-a? Yo'q. Xo'p, balonlari yaxshi, yangi qo'yilgan ekan. Hadoylar, motor, ovoz zo'ra, sizning chexol linoleum poliklari bor. Magnitofonlar mana moslab qo'yishgan ekan. Yurgan 294 000 km yo'l bosgan avtomashina. Xo'p, gaz o'rnatilgan, xudo xolasa. Mana gazi bor, 65 litrlik gaz o'rnatilgan. Orqa tomonini ochib ko'rsatib o'tsak. Hoppa. Xo'p, tegi shunga qilingan ekan. Tegilari shunkasi bor. Moskarovka ovozi yo'q. Ya, bo'ldi, ko'rsatamiz hozir. Moskarovka ovozi yo'q, ha? Yo'q. Bexijolat. Xo'p. Podnoshkalar bor avtomashinada. Salonlari mana tepada kolonkalar qo'yilgan. Pioner kolonkalar, fonli tomga kojinni obshka tortib qo'yishgan ekan chiroyli qilib. Ancha chiroyli qarab qo'yibmiz-a mashinaga, xudo xolasa. Tepaga barlar qo'yilgan. Kolonkalar qo'yilgan. Mashinada rasxat yo'q. Dokumentlar haydovradi ekan. O'z nomingizda. Xolasa generalni berasiz, xolasa o'tkazib olasiz. Xo'p. Xolasa generalni xolasa o'tkazib olish imkoniyati bilan narx qancha endi buni? 5.5 ming. 5.5 ming kelishib beraveramiz.
variantga kirishamizmi? Yo'q, faqat naqul variant bor, Damas'ga. Damas'ga imkonimiz bor almashtirishga. Yil yangiroqiga. Ha? Farqi yo'q. 96mi? Xo'p, tushunarli. Buni bozor savdo qildimi aka? Qanchaga bermadi sir bo'lmasa? 48. 5000 ajdanini so'rashdi, bermadingiz. Asosan narxga savdo qilishamiz deyapti akalar. Aloqa nomerlarimiz necha aka? 93lik 488 30 40. Xo'p bo'ladi. Qayerdagi mashina? Xorazmmi? Xorazmning mashinasi chetda siz bilan bitadi. Xo'p bo'ladi. Notariusda bo'lsa nega xohlagan ustasi ko'rsatib olsin. Xo'p bo'ladi. Tushunarli. Aka, bozoringiz bo'lsin. Salomat bo'ling. Bereyim. Bereyim, bir tane kuş yapmayın. Hiç kim bucağı gitmedi. Bereyim ama ki. Hiç kanka, 10 lir bu. 10 lir. 10 lir. Bereyim. Sen de? Endi bering. Endi bering. Juda chiroyli qilishdi. Haqqini qo'yib endi. Endi xayringiz bo'lsin. Endi xayringiz bo'lsin. Bering. Endi dog'a zo'r qilyapti. Ha. Yana mora bo'lsin. Yili 10 mikan buni? 2013 1400'ga shoshmaydingiz 2010 yil baraka bo'pti. Hozir ko'rdinglar. Ha? Aka, bu Damas sotildimi? Ha. Nech pul bo'ldi? 6.5ga. Yili necha edi? 16. 16 131000 yurgan. 16 131000 yurgan 6.5 ming bo'pti yozdilar. Mana shu Damas avtomashinasi. O, bu yoqda Jiguli'lar chiqyapti, bu yerdan Matiz chiqdi. Sotilmadimi aka? Sotilmadimi? Nech pul bo'ldi o'zi? 28.5 bo'ldi. Yili necha edi? 2009, 2008. 29.5 bo'ldi. Aka, sotildimi bu? Ha. Nech pul bo'ldi? 92. 92. 20 yili. Yurgani 1000 km oshiroq yuribdi. 1300 zo'r 92. Balonlar almasman. Yumshog'ini qo'yib qo'yibdi. Hali gaz o'rnatilmagan ekan-a. Baragaz bo'lsin, aka, nasib qilsin. $9200 2020 yili Labo avtomashinasi sotilibdi ajdilar. Yo'q, yana bitta Matiz chiqyapti. Aka, sotildimi bu? Sotilmadimi? Na qancha kirdi? 2 qilishdi. 2 qildi bermadingiz. Yili necha edi? 2007. 2007. Zo'r. 2007 2 qilishibdi, berishmabdi. Bu yoqda Toyota Minivan. Bitta Nexia bir chiqyapti. Menimcha sotilmagan bu. Bir o'zi chiqishyapti. Sotildimi aka bu? Sotildimi? Nech pul qildi? So'rab ketish xolosmi? Yaxshi. Nech pul aytdingiz o'zi? 20 million? Gap yo'q. 20 million narx qaytishga turgan ekan mana shu Jiguli'ga. Nexia 2 bu yoqdan sotilmagan adashmasam. Bitta Gentra chiqib kelyapti bu yoqdan. Damas chiqib kelyapti. Aka, bu Damas sotildimi? Nech pul qildi? 708 yili necha edi? 20. Yaxshi. 708. Yo, sotilmabdi. 7800ga sotilmabdi. Mana bozorda sotilgan mashinalar deyarli bo'lgani yo'q ekan bugun. Bozor ozgina susroq menimcha.
Yoki men kechroq chiqdim. Bu yoqdan yana bitta Gentra chiqib kelyapti. Avtomashinalar bugun bozorga ko'p kirgan, negadir ko'pchiligi vaqtli chiqib ketdi bugun. Bozorda ozroq qoldi mashina. Bu Gentra ham sotilmayapti, bir o'zi minib chiqib ketyapti egalar. Sotildimi aka? Nechpul qildi? 3200 bermadi. Yili necha edi? 2010 3300 qilibdi, berishmayapti. Akalarimiz Pony Tainerovka bilan Nexia 1da chiqib ketishdi. Mo'jizali konteyner yoni. Buzoy mashinalar ham chiqib ketyapti mana bozordan. Endi sotilmagan bir o'zi minib chiqib ketyapti. Bu yoqdan yana bir bitta Mercedes Sprinter chiqib kelyapti. Bu yoqdan Lacetti. Hop. Chiquvchilar yana boshladi. Sotildimi aka bu? Aka sotildimi aka? Qancha bo'ldi? 76. 76 yili necha edi? 10 13 gap yo'q. 7600 ga sotilibdi mana shu Lacetti avtomashinasi. Yaxshimi aka? Aha. Qaysiga chiqarasiz bu? Baraka o'z kanaliga YouTube'da. Montaj kim qiladi buni? O'zim. Montajda sotildimi aka bu? Sotilmadim. Qancha qildi? 4200. Mana mashinalar chiqib kelyapti. Aka sotildimi aka bu? Qancha qildi? 36. 36. Yili necha edi? 2013 3600 dollar qilishibdi mana shu avtomashinani. Xo'p, Nexia sariq rangda, Damas chiqib kelyapti, Van. Bu sotildimi aka? Qancha bo'ldi? 6000. 6000 dollar. Yurgani 152 ming ekan. Yili necha edi? 19. 19? Hech gap yo'q. 6000 dollarga mana shu avtomashina. Bu yerda rektopkasi bor ekan. Nexia bu ham sotilmagan mo'jalimda. Bitta Gurzavik chiqib kelyapti mana. Chiroyli avtomashinalar chiqdi bugun bozorga. Mana Zavodskoy Gurzavik qilingan. Bu sotildimi aka bu? Nech pul qildi? 3300 qildi bermas. 182 ming yurgan. Yili necha edi? 2010. 2010 3300 qilibdi, berishmayapti. Mercedes Vito sotilmagan. Matiz ya Nexia 1. Aka narx qancha qildi buni? Qancha? 37. 37 qildi bermaysiz. Yurgan qancha edi? 160 ming. Yurdi yilichi. 2006. Bir qo'l. Gap yo'q. 37 qildi, berishmayapti. 2006 yili 130 ming yurgan. Spike'lar ham chiqib kelyapti bu yoqda. Gentra. Qancha bu? Tog'a sotildimi bu? Yo'q, yo'q. Qancha qildi? 8 sevasida. 8 sevasida yili necha edi? 15. Yaxshi. Zo'r qildi-yu. 8 sevasida bozor mo'jarim ancha qaytdi yo'q. Azizlar, Qo'qon avtomashina bozoridan bugungi videoroliklarimiz shulardan iborat edi. Barcha-barchaga sog'lik salomatlik tilaymiz. Videolarimizga bitta like bosib qo'yamiz degan umiddaman. Kanalga obuna bo'lmagansiz, obuna bo'lib qo'yinglar va bundan keyin shunaqangi qiziqarli videolar chiqarishga imkon qadar harakat qilamiz. Barcha-barchaga omad tilagan holda sizlar bilan Baraka o'z kanal admini Xudoyberdi bo'ldi.